Xudoy taoloni rahmini keltiradigan narsa nima desa, bandani ko'z yoshi. Qarang, bandani ko'z yoshi Alloh taoloni rahmini keltirar ekan. Rahm daryosini mavj urdirib yuborar ekan. Bir kun masjidda o'tirsam, kamerada ko'rinib qoldi qorovulxonada. Bir ayol kelib masjidda eshigini tagida baqa yurib qoldi. Keyin qorovulga aytdim, chiqingchi. Chiqsam, chiquvdi, domla kerak debdi. Domla sizni so'rayapti. Chiqsam, siz domlamisiz? Ha, men domlaman. 3 kundan beri meni halovatim yo'q. 3 kundan beri uxlalmayman. Juda ham kambag'alman, juda ham qiynalganman. 4 ta bolam bor, erim bor. Lekin payg'ambarimizga bo'lgan muhabbat boy kambag'al ajratmas ekanda. Shu 3 kundan beri halovat yo'q, ziyorat qilishlikni nimaga tushib qolgan, kechasi bilan yig'lab salovat aytyapman. Tavof qilsam deb zikr qilyapman deb yig'lab qoldida, bugun shu ko'nglimga kelib qoldi. Shu peshin namozida jamoat bilan bir duo qilib beringlar, meni ham Xudo nasibamni qo'shsa deb shuning uchun keldim deb. Xo'p bo'ladi deb oldilarida ham duo qildik-ku, peshinda keyin jamoat bilan duo qildik. 20 kun o'tdi yo o'tmadi, yana hali xola paydo bo'ldilar. Chiqinchi desam chiquvdim, qo'lida sumkasi, domla kerak. Chiqsam, umraga ketyapman, duo qilib qo'yinglar dedilar. Kambag'alman dedingiz, pulim yo'q dedingiz desam, nasib ekan, kelib aytib beraman o'g'lim dedilar. Keyin duolarni qildik, biror oy o'tdi-da, bir bola keldi. Domla sizni hojona so'rayaptilar, haj qilib keldi, umra qilib keldilar, sizni so'rayaptilar. Keyin o'g'li bilan billa bordik. Mehmonxonada o'tirgan ekanlar, kirib duoyingiz, fotiha, hol ahvol so'rab, ha hoji xola, pulim yo'q dedingiz, kambag'alman, qiynalganman, bolalarim ko'p dedingiz, umraga ketib borib keldingiz desam, deb gapirib berdilarki, o'sha sizga borib aytib kelib kechasi bilan uxlalmadim, kechasi bilan jaynamozni ustida yig'lab chiqdim dedilar. Ho, bir bomdodni o'qib yana yig'lab bir tursam, bir uyqu g'olib qildimi, bir peshonamni sajdaga qo'yib tursam, eshik taq taq taqraqa taraq bo'lib qoldi. Kim ekan bu ertalabda bu chaqirayotgan deb chiqsam, bir yigit turibdi eshik tagida. Chiroyli mashina minib olgan. Keling o'g'lim, ha keldim. Siz falonchi ayamisiz debdi. Ha, men falonchi ayaman. Nimaga keldingiz? Sizni men umraga jo'nataman debdi. O'g'lim hazillashmang, yuragim chataq, 3 kundan beri, 4 kundan beri halovatim yo'q, bezo'taman desa, men ham 4 kundan beri bezo'taman. Chunki Rasululloh 4 kundan beri tushimga kiradilar. Falon joyda falon ayol bor, shu ayolni meni ravzamga jo'nat, qiyomatda albatta seni shafaat qilaman deyaptilar, dedilar. Va bugunlik kechasida Rasululloh tushimga kirib, uyingizni yo'lagigacha ko'rsatilib, ismingiz aytildi. Shuning uchun keldim. Meni ota-onam o'tib ketgan. Meni farzandingizni qatoriga qo'ysangiz-u, men sizni umraga jo'nataman. O'zim kutib olaman. Siz tufayli ben Rasulullohni ko'rdim. Siz tufayli men sahobaga aylandim. Siz tufayli men do'zaxga harom bo'ldim. Menga ona bo'ling deb turib oldi dedi. Mana Xudoga shukr, borib ziyorat qilib keldim dedi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar, kim meni ko'rsa va men bilan gaplashsa, sahobaga aylanadi.